Otang elektrochvetda ishlaydimi? Yo'q, O'char bo'lmasa bularda. Xo'p, nima yubileyingizga tushgan zarchoponni kiyib oldingiz? Ishing bo'lmasin, tushundingmi? Yangi chopon olaman men pul ketkizib. O'char! O'g'lim, Ha, dada. ana suv ta'minotida tanishing yo'qmi? Yo'q, nimaga? O'chir agar men buni! Ertadan bir haftada bir cho'milasan. Ertalabga tuxum, obedga maslava. Nima qilyapsiz, dada? Hisob kitob qilyapman. Shu kunlarda juda ko'p ovqat yevoryapmiz. Shanba kun amakinakka mehmonga boramiz. Nimaga? Aytyapman-ku, ovqat ko'p yevoryapmiz. Dada, axiyri o'zingizga xarajat qilib yangi chopon olibsiz-ku. Yo'q, o'sha chopon chappa qilib kiyib oldim. Dada, amakim uyiga peshkom bormasdan taksida boraylik. Taksi tanishing bormi? Yo'q, Puling bormi? yo'q. Nimang bor? Otam bor. Izlarimni poylab yurgan otam bor. Ana shu otangni taksiga ortiqcha puli yo'q. Piyoda ketamiz dedim. Dada, amakimning uyiga kelganimizga ham 4 kun bo'ldi. Uyalib ketyapman. Ketaylik. Haqiqatdan. Obed qilib ketamiz. Men Yevropaga ishlagan ketaman. Yevropada otang bormi? Prime viza bor. Yevropaning barcha davlatlariga yuboradi. Xo'p, bording ham deylik. Ishni qaydan topasan? O'zlari ish bilan ta'minlaydi. Hujjatlarni hammasini o'zlari hal qiladi. Xohlasam o'qiyman, xohlasam ishlayman. Bo'ldi, borasan. Obed qilib olaylik. Obed. Va nihoyat meni tashlab nimaga tashlab ketgansiz meni, dada? Bilaman, hammani boshida bor bir kun tashlab ketasiz. Yakka yegona o'g'lingizga nimani vasiyat qilyapsiz, dada? Ko'rsating yoki ayting. Ko'rsating, qayerda? Qayerda? Ola! Qanday nima bo'ldi? Men uchun qaytdingizmi? Qani ko'rsating. Boya ko'rsatayotdingiz vasiyatingizni. Ko'rsating qani. Yo, menda qilmoqchi edim, kuchim yetmadi, bolam.